Salom hammaga, bugungi videomizda Galaxy A95G va Galaxy Note 15G haqida bo'ladi. Bu ikkala telefon haqida video tayyorlashni kommentariyada yozib qoldirishdi. Buning uchun bu insonga juda katta rahmat. Va ikkala telefonning bir-biridan farqi sezilmaydigan darajada bo'lsa, u holda ikkita telefonga ham bir xil ball beriladi. Agarda video sizga manzur kelgan bo'lsa, buni like tugmasi orqali bildirib qo'yishingiz mumkin.